Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz TechUz kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda After Effects'da kamera tracker effektidan foydalanib ajoyib bir video montaj qilamiz. Sizlarga yoqadi degan umiddaman. Undan oldin kanalimizga obuna bo'ling, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz yoki qaysidir mavzuda video bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Bu masalan biz boshlaymiz. Keling, yangi kompozitsiya yaratamiz. 1920 ga 1080 Full HD format. Okay. Endi project oynasiga o'tasiz, bu yerda sichqonchani o'ng tugmasini 2 marta bosasiz, ya'ni import qo'yishimiz kerak. Shuning uchun ushbu videoni import qilamiz. Buni timeline'ga tashlaymiz. Videoni ko'rishingiz mumkin, bemalol. Mana do'stlar. Hozir mana shu yerda bir tekst yozamiz. Buning uchun bizga effekt oynasi kerak bo'ladi. Agar sizda bo'lmasa, Windows bo'limiga o'tasiz, bu yerdan effekt preset tanlaysiz. Hozir mana tanlangan. Keling. Bo'lmasa mana shu yerda kamera deb yozamiz, o'zi chiqib keladi. Mana do'stlar. 3D kamera tracker. Buni videoga tashlaymiz. Ushlab turib tortib keladigan bo'lsak, xohlasak timeline'ga kelib tashlasa bo'ladi, xohlasa shu ekranni o'zidan tashlasa bo'ladi. Endi ozgina kutamiz. Ya'ni analitikaga qo'ygancha qarab turamiz. Agar video yoqqan bo'lsa, do'stlar, videoga like bosishni unutmang. Agar qaysi mavzuda video kerak bo'lsa, komment yozib qoldirishingiz mumkin. Komment yozish albatta bepul. Bir necha soniyalar vaqt olishi mumkin. Zerikmaymiz. Mana do'stlar, analitikasi ham tugadi. Endi ko'rib turibmizki, videoga har xil rangli nuqtalarni, ushbu nuqtalar bizda 3D ni ishlashda yordam beradi. Hozir xohlasak ushbu nuqtalarni mana bunday holatda belgilab olsa bo'ladi. Qancha kerak bo'lsa. Mana ko'rib turganingizdek, xohlasak moshkin ham mana, xohlasak mana bu yerda yopishtirib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Ash nuqtachalar yordamida ishlasa bo'ladi 3D ni. Xohlasak keling, misol uchun mana shu yerda o'zida bitta tekst yozamiz. Buning uchun bitta belgilab olamiz kerakli joyda. Endi chap tugmani bosamizda, bu yerda Creative Text and Camera deb bosamiz. Tekst ustiga bir marta bosamiz. Ushbu tekstimizni oldin joylashtiramiz kerakli nuqtaga. Endi Rotation instrumenti orqali buni aylantiramiz. Tekstni timeline'dan belgilaymiz. Mana ko'rib turganingizdek, endi ushbu tekstimizni oddiy mana misol uchun ko'ring. Mana shunday holatda ishlasa bo'ladi. Bu tekst o'rnida o'zingiz xohlagan bir tekstni yoki video qo'ysangiz ham bo'ladi. Hozir bu darsimizda faqat tekst bilan ishlaymiz. Mana shu holatda bo'ladi. Keling, endi ushbu tekstimizni 3D ko'rinishda olamiz. Buning uchun kompozitsiyaga o'tamiz. New composition settings, ya'ni kompozitsiya sozlamalarini tanlaymiz. 3D renderga o'tamiz. Bu yerdan Cinema 4D ni tanlaymiz va OK tugmasini bosamiz. Endi tekstimizni sozlamalarini ochib olamiz. Bu yerda geometriya kerak bo'ladi. Ozgina 3D ko'rinishini beramiz bu yerda. Endi bu salgini ishonarli bo'lish uchun svetdan foydalanamiz. Tekst so'zini tanlaylik. Videoni hozircha qulfga solib qo'yamiz, shubha qilmaslik uchun. Keling, tekstimiz salgini to'g'rilaylik. Mana bunday holatda.
Endi layer ga o'tamiz. Bu yerdan new light tanlaymiz. Bu light tipini tanlaymiz, rejimini, ya'ni spotda turishi kerak bu. Belgichani qo'yib qo'yamiz. Agar sizda qo'yilmagan bo'lsa, 120 megapiksel okay tugmasini bosamiz. Mana do'stlar, endi bemalol buni o'zingiz xohlagan joydan sveti bersangiz bo'ladi. Faqatgina svet o'zini to'g'rilab bemalol ishlasangiz bo'ladi. Spotni o'zini nastroykasiga kirib, buni bemalol bu yerdan nastroyka qilsangiz bo'ladi. Alamdan ko'rinishga. Agar rang bermoqchi bo'lsangiz, tekstda mana spotni o'zining rangini tanlasak ham bo'ladi. Misol uchun keling, tekstimiz sariq rang bo'lsa agar sariq rang tanlaymiz. Okay tugmasini bosamiz. Mana buni ko'rinishni beradi bizga. Endi kamerani ko'ramiz. Layerga kiramiz, new. Kameraga kiramizda bu yerdan misol uchun bo'lishi mumkin 24 millimetrlik. Keling. 24 o'zida mana tura qolsin. Buni 24 qilamiz. Okay tugmasini bosamiz. Bu o'zina bosh kanalni berdi bizga. Ctrl Z. Text tanlaymiz. Layer new. Bunga yana bitta light beraylik do'stlar. Layerga kiramiz. New light tashlaymiz. Okay. Bu light rangini endi oq emas, misol uchun qizil qilishimiz ham mumkin. Mana ko'rinish uchun. Endi ko'ramiz. Mana biz aytgan natija ishlaganimiz. Siz bu tekstni o'rniga, misol uchun, boshqa tekst yozsangiz ham bo'ladi. Prosta men tekst so'zini yozib kiritdim. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, qanday foydalanishni ishlatishni ko'rib chiqdik. Agar ushbu video rolikdan siz bir nimani o'rgangan bo'lsangiz, albatta videoga like bosishni unutmang. Keyingi darslarimiz bundan-da qiziqarli bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'ling. Savollaringiz yoki qaysidir mavzuda video kerak bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Sizlar bilan men Shahzodbek, keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.